بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليم خبير بلجان رب الله سبحانه وتعالى أوزني جالوالي بن عاصب حمض سنولار بورسنكي بيوك اللهم أجداد imom buxoriyning muborih hadislari sharhiga bag'ishlangan imom buxoriy saboqlari diniy ma'rifiy ko'rsatuvining yana bir soni orqali siz aziz yurtdoshlarimiz bilan diydorlashish baxtini nasib ayladi dinimiz islom biz mo'min musulmonlarni hamisha bir birlarimizga yaxshilik qilishga o'zaro go'zal munosabatda bo'lishga yaxshi so'zlarni so'zlab yomonidan tiyilishga targ'ib etadi zero go'zal muomala munosabat orqali ko'ngillarga yo'l ochiladi qalblar bir biriga ulfat bo'ladi bu borada robbimiz alloh subhana va taolo o'zini kalomi majidida shunday marhamat qiladi odamlarga shirin so'z bo'linglar baqara surasi sakson uchinchi oyat payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam biror kishiga boshqa insonni yaxshi ko'rsa unga tavoze bilan men sizni olloh uchun yaxshi ko'raman deb aytishi kerakligini tavsiya qilganlar demak kimnidir yaxshi hislatlari sizga manzur bo'lsa uni hammani oldida yoki ortidan ko'klarga ko'tarib maqtash shart emas shunchaki uni yoqtirishni chiroyli qilib bildirish kifoya qiladi zero uning qanday inson ekanligini alloh taoloning o'zidan boshqa hech kim bilmaydi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning muborak hadislarida bu borada talaygina ko'rsatmalar bor muhaddislar sultoni bo'lmish imom buxoriy hazratlarining biz o'rganib kelayotgan al adab al mufrat asarida ham bir birini madh etish haqida bir nechta hadislar keltirilgan ushbu hadislarni o'rganish orqali insonlarning o'zaro bir birlarini maqtashlarida ahamiyat qaratishlari lozim bo'lgan jihatlar borasida rasululloh sollallohu alayhi vasallamning buyuk ko'rsatmalaridan boxabar bo'lamiz demak ko'rsatuvimizning bugungi soni abu abdulloh muhammad ibn ismoil al buxoriy o'zlarining al adab al mufrat asarlarida keltirgan bir birini maqtash mavzusidagi muborak hadis sharifni sharhiga bag'ishlanadi aziz muxlislar bugungi ko'rsatuvimizga ajratilgan hadisni o'rganishdan avval o'tgan darsimizda sharhlangan hadisga murojaat qilib o'rganganlarimizni yodga olamiz va bilimlarimizni yanada mustahkamlashga harakat qilamiz abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam abu bakr qanday yaxshi kishi umar qanday yaxshi kishi abu bayda qanday yaxshi kishi husayd ibn huzayir qanday yaxshi kishi sobit ibn qays ibn shammos qanday yaxshi kishi muaz ibn amr ibn jamuh qanday yaxshi kishi muaz ibn jabal qanday yaxshi kishi dedilar so'ng falonchi qanday ham yomon odam falonchi qanday ham yomon odam deya yetti kishining ismini sanadilar aziz teletomoshabinlar bugun siz azizlar bilan birgalikda o'rganishni maqsad qilgan hadisimiz ham har bir mo'min musulmon uchun nihoyatda zarur bo'lgan hadislardandir ya'ni bugun bir birini maqtash deb nomlangan hadisni va mazmun jihatdan unga yaqin bo'lgan boshqa hadislarni o'zbekiston xalqaro islom akademiyasi talabalari ishtirokida o'rganib sharhlashga harakat qilamiz marhamat avval hadis matni bilan tanishib olsak abdurahmon ibn abu bakra otasidan rivoyat qiladi nabiy sallallohu alayhi va sallamning huzurlarida bir odam eslandi bir kishi u haqda maqtov gaplarni aytdi shunda nabiy sallallohu alayhi va sallam unga bir necha marta sho'ring qursin uning bo'ynini kesding dedilar so'ng agar biror birortangiz kimnidir maqtashi kerak bo'lib qolsa va o'shandayligini bilsa menimcha unday menimcha bunday desin uning hisob kitobchisi ollohdir ollohga birovni poklab ko'rsatmasin dedilar bugungi sabog'imizga ajratilgan hadis sharifni abdurahmon ibn abu bakra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida bir odam eslandi bir kishi u haqida maqtov gaplarni aytdi shunda nabiy sallallohu alayhi vasallam unga bir necha marotaba sho'ring qurisin uning bo'ynini kesding dedilar so'ng agar birortangiz kimnidir maqtash kerak bo'lib qolsa o'shandayligini bilsa menimcha unday menimcha bunday desin uning hisob kitobchisi ollohdir ollohga birovni poklab eslatmasin dedilar demak hadis sharifda rasululloh sollallohu alayhi vasallam huzurlarida bir inson maqtaldi boshqa hadis shariflarda ham hazrat oyisha onamiz aytadilar bir kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan hujrada gaplashib o'tirgan edik tashqaridan ikki inson o'sha bir insonni maqtay ketdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuzlarida o'zgarish paydo bo'ldi tashqariga chiqdilarda haligi ikki inson maqtayotganlariga qarab turib qaysi birlaring hozir maqtov so'zlarni aytdi men yo rasululloh dedilar birodaringni bo'ynini sindirib qo'ydingku belini sindirib qo'ydingku degan mazmundagi so'zlarni aytdilar demak insonni yuziga maddohlik qilish bu shariatimiz nuqtai nazaridan joiz emas ekan ammo o'sha şey insondagi mana shu fazilatlarni bilgan ko'rgan insongina men shunday shunday deb bilaman yana ollohni o'zi biladi deb qo'yishlikni rasulimiz sollallohu alayhi vasallam bizga targ'ib qilib o'rgatyaptilar sababi olloh har bir narsani bilguvchi zot alloh taolo o'zini kalomida innahu alimu bizati sudur alloh taolo insonlarni qalblarida o'tib turgan kechinmalarni ham bilguvchi zot to'g'ri inson tashqi ko'rinishida ba'zi bir narsalarni qilishi mumkin aslida ichini bilmaymiz balkim u riyo uchun qilyaptimi munofiqlik sifati bilan qilyaptimi yoiki kimdir maqtasin deb qilyaptimi biz uni asli maqsadini ham asli niyatini ham bilolmaymiz lekin biz bilganimiz o'sha tashqi ko'rinishdagi ba'zi bir yaxshiliklarni ko'rib turib bu inson shundoqda saxovatli inson ahli xayr inson yoki falon fazilatli inson deyishligimiz mumkin xolos shunda ham haligi insonni men ollohni huzurida poklamayman desin sababi alloh taolo insonlarni hisob kitob qiluvchi o'zi o'zi bilguvchi zot o'zini huzurida banda u bandani maqtashligi yoki poklashlikka haqqi yo'q hatto ulug'larimiz ba'zan ba'zi bir do'stlari yoki tanishlari tarafdan biror bir, bir sifatni aytsayu o'sha sifat o'sha insonda bo'lmasa robbim shu birodarimni yolg'onchi qilib qo'ymagin deb o'sha ishni qilishga harakat qilgan ya'ni o'sha fazilatni sohib bo'lishga harakat qilgan masalan ulug'larimizdan birlarini bir do'stlari meni do'stim kecha sohibi ya'ni tunlari uxlamasdan nafl ibodat qilib chiqadi debdilar bir davrida shunda haligi do'stlari men har doim ham bunday emasmanku debdilarda suhbat tugagandan keyin uylariga borib o'sha kundan boshlab tunda ibodat qiladigan bo'ldilar ahillari so'rab sizga nima bo'ldi birdan odatingiz o'zgarib qoldi deganlarida bir birodarim meni ko'pchilikni oldida bu tun sohibi deb aytdi lekin men o'sha birodarimni ko'pchilikni oldida hijolat bo'lib ertaga yolg'onchi bo'lib turishni xohlamayman degan ekanlar qarang ulug'larimizni odatlari qandoq bo'lgan lekin endi bugun u maqtov so'zlari menga aytilsin deyishligi esa o'sha şey insonni jarga qulatishlik belini sindirishlik bo'ynini uzib tashlashlikka rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'xshatyaptilar buning uchun biz atrofimizda insonlarda bor bilgan sifatlarimizni aytishligimiz ammo illatli sifatlarni bilsak ham uni mana bunday deb ko'rganman deb kezi kelganda o'rni kelgan paytda aytib qo'yishlikka shariatimiz ruxsat beradi hazrat umar roziyallohu anhu davrlarda humus yurtiga voliy tayinlanadigan bo'ldi ammo humus yurtini ahli juda ham haq talab lekin birozgina urushxoq xalq ekan ha deganda u joyga yuboriladigan voliylar u joyga chidamas ekan shunda bu kishi o'ychan holatda o'tirib birdan o'rinlaridan turib ketdilarda de, topdim dedilar atrofdagilar yo amiral mo'minin nima bo'ldi nimani yo'qotdingizu nimani topdingiz shunda xumus yurtiga voliy topdim dedilar va sahobiy ikromlardan payg'ambar alayhissalomni nigohlarini topgan buyuk sahoba sa'd ibni omir roziyallohu anhuni huzurimga chaqirib kelinglar dedilar u kishi yangi uylangan bir kuyov yigit edi hazrat umar roziyallohu anhuni oldilariga kelib salom alikdan keyin hazrat umar aytdilarki siz bugundan boshlab humus yurtiga voliy bo'lasiz dedilar ammo u kishi bunga uzr aytdilar hazrat umar roziyallohu anhu u kishiga bunday teran boqib turib aytdilarki sizlar meni o'zinglarga amiral mo'minin deb saylaganmisizlar ha o'sha saylagan paytda men bunga haqdor emasligimni haqli emasligimni bilgandinglar a ha nega endi bugun menga yordam bermasdan o'zinglarni chetga olasizlar degan judayam bir ma'nili so'zni aytdilar sad ibn omir roziyallohu anhu bu so'zdan keyin topshirig'ingiz bajariladi dedilar va safar taraddudi ko'rinib humusga ketdilar ammo bularga birozgina yetarlik anjomlar zotiroha ham qo'shib berilgan edi bular humus yurtiga yetib borishgach joylashishdi ammo yangi kelin berilgan zodirohlardagi bularga ajratilgan mol mulkni ko'rib birozgina unga ishqlari tushdi va erlarga qarab mana shu narsalarni o'zimizni ehtiyojimizga ishlataylik dedilar erlari biroz o'ychan turdilarda keyin ho'p desangiz mana shu narsalarni biz sotsak chunki xumus ya'ni shom yurtini bir viloyati judayam madaniyati tijorati rivojlangan o'lka albatta juda katta foyda ko'ramiz inshaalloh dedilar haligi foydani eshitib ayollar rozi bo'ldilar va o'sha şey kun tun bo'lmasidan belgilangan hamma narsalarni olloh yo'lida miskinlarga kambag'allarga tarqatib yuborishdi ammo kelin ba'zan erlariga anavi foydamiz qanday bo'lyapti ekan deb so'rab qolardilar erlar esa ha juda ham katta foyda ko'ryapmiz hammasi yaxshi bo'ladi derdi ammo bu so'zlardan bu ishlardan xabardor bo'lgan sheriklari bir kuni ayollarga ya'ni kelinchakka sezdirib qo'yibdilar shunda saad ibn omir roziyallohu anhu ayollariga qarab ey ayol to'g'ri men o'sha kunni o'zida olloh yo'lida o'sha narsalarni tarqatib yuborganman lekin umid qilaman olloh bu narsalarni zoya qilmaydi o'rniga bir necha barobar ajr mukofot bilan bizni siylaydi mabodo bilib qo'y agar olloh bizni mana shu yaxshiliklarimiz evaziga jannatga kiritsa jannatga kirgan erkak uchun hur beriladi ammo menga tanlash huquqi berilsa men o'sha hurlardan ko'ra seni tanlagan bo'lardim degan so'zni aytdilar bu so'zni eshitgan ayollari hammasiga rozi bo'ldilar va ma'lum bir fursat o'tgandan keyin xalifaga shikoyat xati yetib boribdi nimamish siz yuborgan voliy adolatsiz bu so'zni o'qigan hazrati umar roziyallohu anhu o'zlari borib buni tafdish qilmoqchi bo'ldilar va humus yurtiga kelib odamlarni bir katta maydonga yig'ib ularni eshitmoqchi bo'ldilar va nado qildilar qani biz yuborgan voliyni nima kamchiliklarini topdinglar nima kamchiligi bor shunda ular nomidan bir odam o'rnidan turdida u odamda biz uchta nuqsonini bilamiz ya'ni uchta sifati bizga yoqmaydi birinchisi to choshgoh vaqtigacha bizni huzurimizga chiqmaydilar ikkinchisi tunda umuman odam qabul qilmaydilar uchinchisi esa oyda ikki kun umuman bizga yo'liqmaydilar dedilarda o'tirmoqchi bo'lib ha ya yana bittasi bor ba'zan ko'pchilikni orasida hushdan ketib yiqilib qoladi debdilar shunda hazrati umar roziyallohu anhu ollohga nola qila boshladilar yo robbim men bu bandangni seni huzuringda poklamaymanku lekin men o'zimni xayolimda seni huzuringda yaxshi inson deb bilardim o'zing meni gumonimni yolg'onchi qilmagin dedilar va sadibn omirga yuzlanib sen nima deysan dedilar shunda u kishi sekingina iymanibgina o'rinlaridan turib ey umar agar anavi odamlar talab qilmaganida siz menga mana shuni ayt demaganingizda hech qachon bu so'zlarni aytmasdim lekin endi aytishga majburman ular aytayotgan men choshgoh vaqtigacha ularni huzuriga chiqmasligimni boisi uyimda xizmatchim yo'q uy xizmatlari ya'ni ayolimga yordam va xomirni o'zim qilaman to uni yopib tayyorlamagunimcha xalqni oldiga chiqolmayman shuning uchun shu ishlarimni qilib bo'lgunimcha choshgoh vaqti bo'lib qoladi dedilar ikkinchisi kunlari bandalar uchun tuni esa robbimga ajratganman dedilar uchinchisi esa to'g'ri men oyda bular bilan ko'risholmayman boisi sizlar mana shu egnimda ko'rib turgan kiyimimdan boshqa meni boshqa kiyimim yo'q uni yuvib to quritmagunimcha men ko'chaga chiqolmayman shuning uchun oyda ikki marotaba odamlarning huzurida ko'rinmayman degan ekanlar va to'g'ri men ba'zan hushimdan ketib qolishlik sababi habbob ibn arad degan do'stim bo'lardi u kishi islomni avvalda qabul qilgan buyuk zotlardan ammo o'sha paytda mushrik egasi bu kishini yelkalariga temir bosqonni bosib kuydirgan o'sha paytda men ko'rib turgan edim ammo men o'sha paytda mushrik edim o'sha holatni eslab do'stimning holatini eslasam hushimdan ketib yiqilaman degan ekanlar shunda Hazrat umar roziyallohu anhu yig'iladilar xursand bo'ldilar va ey robbim umarni gumonini yolg'onga chiqarmagan senga ham bo'lsin umarning gumonini yolg'onga chiqarmagan robbimga ham bo'lsin dedilar va o'rinlaridan turib borib saad ibn omir roziyallohu anhuni quchoqlab peshonalaridan o'pib qo'ydilar azizlar bugungi ko'rsatuvimizda o'rganishni maqsad qilgan hadis sharhini yakunladik endi ko'rsatuvimizning hadisdan o'rganiladigan odob va nasihatlar rukuniga navbat berib undan keyin o'zbekiston xalqaro islom akademiyasining iqtidorli talabalaridan ushbu mavzuga doir fikr mulohazalarini tinglasak hadisdan o'rganiladigan odob va nasihatlar bir kishining o'zi yo'qligida yaxshi sifatlarini fazilatlarini gapirish joizdir kishining ezgu hislatlari haqida gapirilayotganda ehtirosga berilmaslik haddan ziyod bo'rttirmaslik zarur maqtovni oshirib yuborish maqtalayotgan kishiga noqulaylik tug'dirishi yoxud uning g'ururga ketishiga amaliga suyanib qolishiga nomunosib holatlar sodir etishiga sabab bo'lishi mumkin kishini math qilishda aniq xulosa chiqarmay mening fikrimcha deb aytish maqsadga muvofiqdir zero har bir insonning aslini alloh taolodan o'zga hech kimsa bilmaydi maqtovga haddan ziyod berilish maddohlik jamiyat ravnaqiga rahna soluvchi illat bo'lib insonlarni haqiqatdan yuz burishiga asl muammolarni ko'rmaslikka rostgo'ylikning yo'qolishiga olib keladi abu musodan rivoyat qilinadi nabiy sallallohu alayhi vasallam bir odamning birovni maqtab haddan oshirib yuborganini eshitdilar shunda u zot sallallohu alayhi vasallam uni halok qildingiz yoki uning belini sindirdingiz dedilar ulamolar <laughs> maqtash madh qilish haqida gapirar ekanlar uning zararlarini alohida ta'kidlab o'tadilar va undan yiroq bo'lishga targ'ib etadilar aytadilarki madhning o'zida oltita ofat bor ularning to'rttasi madh qiluvchida bo'lsa qolgan ikkitasi madh qilinuvchida bo'lar ekan madh qiluvchida uchraydigan ofatlarning birinchisi maqtashda haddan oshib yolg'on qo'shib yuborishdir muqaddas dinimiz biz mo'minlarni yolg'on gapirishdan qattiq qaytaradi zero rasululloh sollallohu alayhi vasallam yolg'on so'zlovchilar bizdan emasdir deya qat'iy ta'kidlaganlar ikkinchi ofat esa madhga riyokorlikni aralashishidir misol uchun maqtayotganda uni yaxshi ko'rishini aytadi aslida esa yaxshi ko'rmaydi yoki ya gapirayotgan gapi o'z e'tiqodiga to'g'ri kelmaydi shuning o'zi riyokorlikdir riyo ham har bir mo'min musulmon banda saqlanishi lozim bo'lgan xalq xastaliklardan hisoblanadi uchinchisi esa maddohning gohida ro'yobga chiqishi mumkin bo'lmagan narsani yoki mohiyatini anglash qiyin bo'lgan narsani gapirishidir misol uchun bu kishi o'ta taqvodor parhezkor va zohiddir singari gaplar bilan maqtaydi ulamolar bundan ham qaytaradilar maqtovchi kishiga xos bo'lgan ofatlardan to'rtinchisi u zolim yoki fosiq odamni maqtab xursand qiladi bu ham hech bir odobga to'g'ri kelmaydi va ortidan qator zararlarni olib keladi maqtalayotgan shaxsda uchrashi mumkin bo'lgan ofatlar ham g'oyatda xatarlidir ulardan birinchisi maqtov maqtalgan odamda kibr va o'zini ustun ko'rishlikka sabab bo'lishi mumkinligidir muslim va termiziy rivoyat qilgan hadisda nabiy sollallohu alayhi vasallam bundan qaytarib qalbida zarra og'irligida kibri bor odam jannatga kirmaydi deb marhamat qilganlar ikkinchisi esa maqtalgan kishi maqtovlarga uchib o'zidan rozi bo'lib himmatini yo'qotishi mumkin ahli ilmlar barcha masiyat g'aflat va shahvatning asli nafsdan rozilikdir nafsidan norozi bo'lgan johilga do'st bo'lishning nafsidan rozi bo'lgan odamga do'st bo'lishingdan yaxshidir deb aytishadi ulamolarning ta'kidlashlaricha agar mazkur olti ofatdan xoli bo'lsa madh qilish joiz hisoblanar ekan shu bois biror kishi biror insonni maqtashga to'g'ri kelib qolsa mazkur jihatlarga e'tibor bermog'i maqtovi sabab o'zini ham o'zgani ham ofatlarga giriftor bo'lib qolishdan ehtiyot bo'lmog'i shartdir ibrohim taymiy otasidan rivoyat qiladi umar roziyallohu anhuning huzurida o'tirgan edik bir odam ikkinchi odamni yuziga maqtadi shunda umar axir sen buni bo'g'izladingku olloh seni bo'g'izlasin dedi bir odamning ikkinchi odamning yuziga maqtov so'zlarini aytishi uning zarariga ekanligi ta'kidlangan bunday hadislarni o'rgangan muhaddislar shunday deyishadi bu yerda birovni maqtash haqida gap ketmoqda shu bilan birga maqtovdan so'ng o'zidan ketib adashuv yo'liga kirish ehtimoli bor kishilar haqida ham gapirilmoqda biroq o'rinli va adolatli maqtovga ruxsat bor ba'zi joylarda maqtov insonlarni yaxshilikka targ'ib qilish uchun ham kerak sufyon ibn ua rahmatullohning o'zini bilgan insonni mard qilish zarar qilmaydi degan fikrlari ham o'rganilayotgan mavzuning bir qismidir abu dovud va ahmad rivoyat qilgan hadisda keltirilishicha bir kuni nabiy sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga bani omirning elchilari keladilar ular siz saidimizsiz deyishadi said ollohdir deya javob beradi u zot fazilda afzalimizsiz atoda kattamizsiz deyishadi rasululloh alayhissalom bunga javoban bu gapingizni yoki bu gapingizni ba'zisini aytavering faqat shayton sizlarni tezlatib yubormasin deydilar me'yorida va haddan oshmasdan maqtov so'zlarni aytish mumkinligi shu hadisi sharifdan olinadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning kuyovlari buyuk sahobiy ali roziyallohu anhuning hayotlarida ham bu borada go'zal ibrat bor ya'ni bir kishi hazrati ali roziyallohu anhuning yuzlariga qarab turib maddohlik qiladi bu odam avvallari hazrat ali roziyallohu anhuni yomonlab yurar edilar bu insonning yomonlab yurganini hazrat ali roziyallohu anhu ham bilar edilar bu insonning maqtoviga javoban hazrat ali roziyallohu anhu shunday deydilar men seni aytganchalik emasman ammo ichingda saqlab turganingdan ustunman ya'ni sen aytganchalik xislatlarga ega bo'lmasam da, ortimda aytib yurgan ammo hozir ichingda saqlab turgan yomon fikrlaringdan yiroqman deya javob beradilar demak maqtov xulqiga va amaliga zarar yetkazmaydigan kishilarni maqtashdan dinimiz qaytarmaydi har bir ishda bo'lganidek bunda ham me'yorga rioya qilish kerakligi tavsiya qilinadi aziz tomoshabinlar, o'zbekiston teleradio kanali orqali namoyish etilayotgan imom buxoriy saboqlari ruknidagi diniy ma'rifiy ko'rsatuvi davom etadi bugungi mavzu borasidagi mulohazalarimizni davom ettiramiz darhaqiqat bugun o'rgangan hadisimizda jamiyatda insonlar o'rtasidagi islohni yaxshi bo'lishga sabab bo'ladigan bir go'zal odobni bizga o'rgatilmoqda unda demak biz insonlarni o'ta maqtab yubormaslik yoki uni yomonlab yerga tushirib yubormaslik sifati ya'ni mo'tadillik ollohni huzurida bandani o'ta maqtalmaydi sababi aslida biz maqtab unga xushomadgo'ylik qilmoqchidirmiz yoki haqiqatda undagi sifatlarni odamlarga bildirib qo'ymoqchidirmiz ammo agar u odam bunga suyanib qolsa riyo bo'ladi agar bunga suyanib qolib beparvo bo'lsa mana shunday amallarni qilishdan dangasalanadi oxir oqibat esa mana shu o'rinda o'zi ham va birodarini ham nuqsoniga xizmat qilib qo'ygan bo'ladi aksi bo'lgan agar bir insonda bir nuqsonni ko'rsa uni imkon qadar dinimiz yashirishga amr qilgan chunki alloh taolo bizga mana shu sifat bilan ro'baro bo'lganku har bir insonni alloh taolo sitr sifati bilan o'rab turadi yopib turadi chunki biz agar alloh taoloni mana shu sifati bo'lmaganda edi biz ko'chaga chiqaolmas edik chunki biz bandamiz xatodan xoli emasmiz ko'z bilan yoki til bilan quloq bilan qo'l oyoq bilan hatto qalbimizdan ba'zi bir yomon o'ylab qo'yishligimiz bor haqiqat ammo alloh va taolo dinida bizni shunday ulug' qildiki mana shu fazilatlarni ya'ni mana shu illatlarni yopib bizni go'yo fazilat sohibiga aylantirib qo'ygan ana shunday ekan biz hayotda ba'zi bir insonlarga nisbatan mana shunday fazilat egasi bo'lishligimiz o'rinli misol uchun mana bugun oila bu jamiyatimiz asosi ammo yangi kelin kuyovlar hali ular yosh hayot tajribasi yo'q hayotda hali issiq suvug'ini ko'p ko'rmagan ammo ba'zan bir qoqinadigan ish qilsa uni nog'ora qilib cholish yoki uni boshqalarga oshkor qilish yoki uni aybdor deb topishga tezroq harakat qilinadi aslida esa qoqinganga qo'l cho'zib uni ustini qoqib key birodar xafa bo'lma og'ir yiqilmadingmi inshaolloh hayotda ko'p narsa bo'ladi sen ehtiyot bo'lgin bunday xato qadamni tashlamagin bo'lishi mumkin bo'lgan hayot degan tarbiyalarni yaxshi so'zlarni uni misolan ko'nglini ko'taradigan ishlarni qilish kerak shuning uchun xalqimizda bir ajoyib naql bor yaxshisini oshirib yomonni yashirish degan chunki bizni oldingi mobolarimiz kelinlarga nisbatan mana shunday bir fazilatda turgan u ham meni bir erkatoy qizim kabi bir qizda ya'ni kimnidir erkatoy qizi bo'lganda albatta endi bizni xonadonimiz uning uchun yangi xonadon bu joyni to issiq suvug'ini yoki yani past balandini tushunguncha biroz fursat kerakda deb uni yoniga kelib unga ko'mak beriladigan bo'lsa albatta o'sha qiz o'sha xonadonga kelin emas qiz bo'lib ketishligi hayotni o'zi ko'rsatib turadi ammo uni oldiga tushib olib kap katta ayol ya'ni qaynona uning bilmas ekan bu kamchilik u noto'g'ri bu noto'g'ri deyaversa albatta yosh qalb u nihol albatta bezib qoladi oxir oqibat alamzada bo'ladi va bugun ba'zan eshitib turgan ko'ngilsizliklargacha yetib borishligi mumkin va mana o'rgangan hadisimizda o'sha maqtalganda ham allohni huzurida maqtaoradigan uni belini yoki bo'ynini sindirib sindiribyuboradigan uzib yuboradigan darajada emas balkim mo'tadil o'sha insonni fazilatiga munosib bo'lib allohni huzurida men poklamayman deb yana o'sha insonni ogohlikka yaxshilikni ko'paytirishga intilishga chaqirishimiz kerak bilaks aks bandachilikda qilgan bir xatosini ko'rib qolinsachi tezda uni yopishga harakat qilaylikki sababi o'sha inson badnom bo'lmasin va shu bilan birgalikda ehtiyot bo'lsinki endi ha mana shunday xato qilinsa insonlar oldida yuzi shvid bo'lib qolishligi uyatga qolishligi balkim ertaga ba'zi bir insonlar mana shunday bir go'zal fazilat topolmay qolib uni fosh qilib qo'ysa sharmanda bo'lib qolishligi ham borligini u odam his qiladi va bundan tiyilishga intiladi bu ayni bugunlik hayotimizda har bir inson uchun muhim bo'lgan go'zal ikki fazilat biri o'ta ko'p maqtab yubormaslik ikkinchisi esa juda ham yomonlikka olib uni kamsitib yoinki aybini oshkor qilishlik illatidan xoli bo'lishlik alloh va taolo bu aziz yurtimizdagi xalqimizni qo'limizdan kelganicha shu dini diyonatimizdagi ko'rsatmalarga xususan o'rganilayotgan pirmona hadisdagi ma'nolarni to'g'ri anglab unga amal qilishda işte, hammamizga ko'makchimiz bo'lsin va hammamizni hayotimiz mana shunday go'zallik bilan ya'ni rasulimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak odoblari va u zot sharifni xilqatlari ya'ni alloh tabori va taolo u kishiga xulq qilib bergan go'zal xulqlar bilan xulqlanishimizda yaratgan alloh barchalarimizga himmat bersin muhtaram teletomoshabinlar ushbu saboqlarning barchamizga manfaatli bo'lishini alloh taolodan so'ragan holda bugungi o'rganilgan hadisni yana bir bor takrorlab o'tamiz abdurahmon ibn abu bakra otasidan rivoyat qiladi nabiy sallallohu alayhi va sallamning huzurlarida bir odam eslandi bir kishi u haqda maqtov gaplarni aytdi shunda nabiy sallallohu alayhi va sallam unga bir necha marta sho'ring qursin uning bo'ynini kesding dedilar so'ng agar biror birortangiz kimnidir maqtashi kerak bo'lib qolsa va o'shandayligini bilsa menimcha unday menimcha bunday desin uning hisob kitobchisi Allohdir. Allohga birovni poklab ko'rsatmasin dedilar aziz teletomoshabinlar bugun sizlar bilan o'rgangan bir birini maqtash deb nomlangan hadis sharhi nihoyasiga yetdi qalblarga islom ma'rifatining singishi yo'lida qilayotgan say harakatlarimizga <imitim> alloh taolo baraka va rivojlar ato etsin shu bilan ziyo media markazining imom buxoriy saboqlari ruknidagi ko'rsatuvining bugungi soni nihoyasiga yetdi inshaalloh buyuk muhaddis imom ismoil al buxoriy hazratlarini al adab al mufrat asarida kelgan hadislarni birgalikda o'rganishni davom ettiramiz degan niyatda sizlar bilan xayrlashamiz yana zangori ekran orqali diydor ko'rishguncha salomat bo'linglar والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته